Korxonadagilar qamisizlar? E, nima gap endi? To'xtanglar, nimaga bo'lyapti o'zi? Foyda aka. Aha. MMX'ga. Aha. Nima deysan? Endi MMX'ga jigarlar nima deydi? Hoji akalar nima deydi endi? Hoji akalar olgan narxdan ham pastroq qildi. Narxini pastroq qilyapti-da. Yo'q, e? Ha, shunaqa Nega? qilyapti. Bilmayman nimagaligini. Hurmatli bizni kuzatib turgan mard-mard saxiy tadbirkorlar, o'zlaringni xayollaringga kelayotgandan-da zo'rroq qilib tanitib beramiz. O'zlaringni ham, profillaringni ham. Eng muhimdan, hoji akalar, bu mashinadan o'zimiz niyatimiz nima? Borib Senegalgacha, faqat Senegal emas. Ko'p joy Afrikalar aylanib qilib, insof qilib, sizlarning nomidan. To'g'risi, shu niyatimiz shu Nexia bilan. Hoji aka, da jigarlarim, hoji akalarim, mana Nexia mana turibdi. Sizlar uchun kutyapti. Kimdir insofli qilmoqsan, mana alohida chiqinglar, nima telefonni yozamiz. Kim tamid niyatingiz yaxshi bo'lsangiz, aytib yuboringlar, telefon qilinglar. Agar saniki mahsulot bor bo'lsa ham, Afrikada tanilmoqchisanmi bo'lsa, alohida chiqinglar. Chiroyli qilib qo'yamiz. Butun Afrikadan tanis qilamiz. To'g'rimi, hoji aka? Humo qushi qo'nay qo'nay deb turibdi, uchirib yubormanglar. Mayli, ozgina 1-2 so'mga qaramasdan olinglar, omad keldi. To'g'ri.